Mashalloh deganlar uchun. Nima deysizlar, obunachilar? Layk bosib qo'yishga arziydimi? 5 ta bola olib chiqdi qushimiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettinchisi onasini yonida ikkita. Yaqindan olmasligimizni sababi TikTok yoki YouTube kanallar uchun bu narsa xavfli hisoblanadi. Jonli narsani qiynayapsan qafasga solib deydi. Shuning uchun sal uzoqroqdan video qilyapmiz. 5 ta olib chiqdi. Mana yonidagi 4 ta olib chiqdi. Qolganlarida hamma uyasi borlarda bola bor. Hop, hurmatli obunachilar, kimga kerak bo'lsa, qushlarimiz bor. 93lik 511 61 61. Aloqaga chiqaverasizlar. Доставка larimiz ham bor. Yetkazib beramiz ham, xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qushlarimiz bor. Cheklanmagan miqdorda. Попугай, канарейка, karella, amadinka, qo'yinki qush sohasida aloqaga chiqaverasizlar. Toshkentdan kelgan yangi доставка qushimiz. Nari tayyorda bozorda sotishgan olda. Nar moda jup deb berishgan, lekin moda tayyor, nar tayyor emas. Aldab sotishgan. Hozir menga bola bermayapti, juplashmagan deyishganda, juplashgan, juplashmagan hali bilmadim, lekin nar kichkina, nar tayyor emas ekan. Nar kichik ekan.